Poytaxtımızda transport infratuzilmasini yaxshilash aholiga qulay sharoit yaratish maqsadida davlatimiz rahbarining topshirig'iga binoan maxsus shtablar tashkil etilgan. Ularning vazifasi jamoat transportidagi yuzaga kelgan muammolarni bartaraf etish, yangi avtobuslar qatnovlarini ko'paytirish orqali yo'lovchilarning uzog'ini yaqin qilishdan iborat. Davlatimiz rahbarining topshirig'iga ko'ra Toshkent shahrida avtotransport bilan bog'liq muammolarning oldini olish maqsadida joriy yilning mart oyigacha 1000 ta yangi o'zimizda ishlab chiqarilgan zamonaviy man rusumli avtobuslar bilan ta'minlash vazifasi berilgan edi. Bu ishlarni amalga oshirish va aholi uchun qulay sharoit yaratish maqsadida bir qator idora va vazirliklar tomonidan tizimli ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Jumladan, Favqulodda vaziyatlar vazirligiga Tosh shahar yo'lovchi trans xizmat aksiyadorlik jamiyati tizimidagi 4-chi va 12-chi avtobus saroylari biriktirilgan. Mazkur avtosaroylar uchun ham zamonaviy avtobuslar keltirildi. Yangi avtobuslar berilyapti, ishlarimiz yaxshi, intervallarimiz ham kamayib qoldi. Nogironlar uchun yaxshi sharoitlar bo'ldi, avtobusdan chiqib tushishiga patnuslar bor. Balligimiz ko'tarilyapti yanvardan hisob. Faqat mana xalqimizga endi sifatli xizmat ko'rsatishga tayyormiz. Aqlli energiya tejamkor texnologiyalar asosida ishlab chiqarilgan avtobuslar yong'in va turli avariya holatlari yuzaga kelgan taqdirda avtomatik ravishda o't o'chirish qurilmalariga ega hamda nogironlar uchun yo'laklarda maxsus panduslar ham bor. Shunchalik mana sharoitlar yaratib, yangi avtobusga qo'l qo'yishib, xalqni manfaatini o'ylab, shunchalik harakat qilyaptilar. Prezidentimizga rahmat. Avtobuslar mana vaqtida yurishdi. Yo'llarimiz ravon. Bular hammasi xalq uchun bo'lyapti. Bugungi kunga kelib avtobuslarning soni oshgan sari haydovchilarni sonini ko'paytirish masalalariga ham alohida e'tibor qaratilyapti. Tizim idoralari bilan birgalikda bo'sh haydovchi lavozimlarini jamlash maqsadida D va E toifali 2 mingga yaqin haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lgan nomzod haydovchilar ro'yxati shakllantirildi. Nomzodlar Tosh shahar trans xizmat aksiyadorlik jamiyati binosida kadrlar bo'limidan suhbatdan o'tib, ular uchun shu yerni o'zida tibbiy ko'rik tashkillashtirilgan va ko'riklarning ijobiy xulosasiga binoan ayni paytga qadar 424 nafar kishi haydovchi lavozimiga ishga qabul qilindi.